Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalning a'zolari. Bugundan IELTS speaking darslarini kanalimizga joylashtirib boramiz. Speaking darslarimiz grammatika darslaridan ajratib olindi. Endilikda IELTS darajasidagi speakingni birgalikda o'rganamiz. Avvalo darsni boshlashdan oldin IELTS imtihon nima ekanligini bilib olishimiz kerak. IELTS imtihoni ingliz tilidagi mahorat va ko'nikmalarni belgilashda xizmat qiladigan imtihonlardan biri bo'lib, 4 qismdan iborat. Listening, reading, writing, speaking. Listening eshitish ko'nikmasi, reading o'qib tushunish ko'nikmasi, writing yozish ko'nikmasi va speaking muloqot qila olish ko'nikmasini belgilab beradi. Bularga asosiy vaqt ajratilishini inobatga oladigan bo'lsak, listening uchun atigi 45 daqiqa, reading va writing uchun 1 soat beriladi, speaking esa bor yo'g'i 15 daqiqa beriladi. Mana shu bor yo'g'i 15 daqiqa vaqt ichida speakingda 3ta shart bajariladi. Birinchi shart umumiy savollar, general questions to'g'risida bo'ladi. Oila, sport, shahar, yoqtirgan biror bir buyumlar to'g'risida umumiy ma'nodagi savollar berilsa, ikkinchi topshiriqda asosan cue card, ya'ni bilet tanlash orqali mavzu tanlanadi. Unda umumiy tarzda mavzuni yoritib berish talab qilinadi. 3-chi topshiriqda esa asosan muhokama, ya'ni diskuss bo'lib o'tadi. Fikrga qo'shilish yoki qo'shilmaslik, shaxsiy fikrni bildirish kabi savollarga javob berish kerak. Bularning hammasi bor yo'g'i 15 daqiqa davom etadi. Birinchi speaking o'rganishimiz birinchi topshiriq bo'yicha task one general questions to'g'risida to'liq ma'lumotga ega bo'lamiz. Darsimiz 2 qismga bo'lib o'tiladi: nazariy va amaliy qism. Nazariy qismda IELTS'ning o'sha nazariyasiga kerak bo'ladigan barcha bilimlarni birgalikda o'rganamiz, ya'ni eng ko'p ishlatiladigan iboralar, zamonlarining kelishi, gap tuzilish qoliplari qanday bo'ladi, qanday qilib gapirsa yuqori ball olishi mumkin, qanday usullardan foydalangan ma'qulroq degan nazariy bilimlarni egallasak, amaliy qismimizda esa tayyor savollarga javoblarni yodlaymiz. O'sha ichidagi yangi so'zlarni, iboralarni yodlash orqali o'zimizning muloqot qobiliyatimizni asta-sekinlikda oshirib boramiz. Demak, darsni boshladik. Bugungi darsimizning amaliy nazariy qismi IELTS'da qanday qilib yuqori ball olish mumkin degan savolga birgalikda javob izlaymiz. Bunda asosan 2 qoidaga amal qilgan ma'qul. Birinchi qoida, savolga javob berishingizga e'tibor berishingiz kerak. Ya'ni biror bir savol berildi, o'shanga yarasha javob bera olishingiz kerak. Savolga aloqasi bo'lmagan narsani gapirib, aravani quyruq sudrab olib qochish sizning balingizni tushishiga sababchi bo'lishi mumkin. Keling, birgalikda quyidagi savolga berilgan javobni ko'ramiz. Do you like to read books? Kitob o'qishni yoqtirasizmi? Javob berayotgan inson quyidagicha javob bersa, xato qiladi. Sababini hozir aytaman. Well, books are really enjoyable. People like to read books because they find it very relaxing and they can get a lot of information from books. My father really enjoys reading and every Friday night he sits at home with a book and drinks some tea. Xo'sh, kitob ajoyib narsa. Insonlar kitob o'qishni yoqtiradi. Boisi ular dam olardi deb hisoblaydi va ular kitobdan ko'plab ma'lumotlar oladi. Mening dadam ham kitob o'qishni yoqtiradi va har juma kungi kechki vaqt uyda kitob bilan o'tirib biroz choy ichadi. Kitob o'qishni yoqtirasizmi degan savolga bu muqobil javob bo'la olmaydi. Boisi savolni tushunmagan holatda javob berilmoqda. Negaki siz kitob o'qishni yoqtirasizmi deb urug' aynan sizga, ya'ni sizning o'qishni yoqtirish yoki yoqtirmasligingizga qarab berilyapti. Ushbu holatda umumiy ma'noda qilib insonlar kitob o'qishni yoqtiradi deb javob berish yoki dadasini kitob o'qish yoki yoqtirmasligini aytish ushbu holatda to'g'ri javob bo'lmaydi. Shu sababli birinchi qilgan ishimiz savolni to'g'ri tushunib olib, o'sha savolga yarasha javob berish kerak. Kimga qaratilganligiga e'tibor berishingiz, siz haqingizda gap ketyaptimi, o'zingiz to'g'ringizga javob bering. Umumiy ma'nodagi insonlar haqida gap ketayotgan bo'lsa, jamiki insonlar haqida gapiring.
bir-birini chalkashtirib aravani quruq sudrab olib qochib javob berishga urinmang. Ikkinchi qoida, ingliz tilida muloqot jarayonida asosan ko'plar ma'noga e'tibor berishadi, ya'ni gapim qanchalik ma'noli chiqsa, shuncha yuqori ball olishi mumkin deb hisoblashadi. Lekin muloqot jarayonida shu narsaga e'tibor berishingiz kerakki, ma'noga emas, asosan sizning tilning bilish darajangiz, so'z boyligingiz, gaplarni bir-biriga mahorat ila bog'lay olishingiz inobatga olinadi. Shu sababli ham gapning ma'nosi yaxshi chiqmagan taqdirda ham qurilma ajoyib chiqishi kerak. So'z boyligingizni qanchalik darajada ekanligingizni isbotlab bera olsangizgina yuqori baho olasiz. Keling, quyidagi misolga birgalikda qaraymiz. Do you enjoy reading? Siz kitob o'qishni yoqtirasizmi? Birinchi javobni ko'ramiz. Yes, I love to read. Ha, men o'qishni yoqtiraman. Ikkinchi javobga qaraydigan bo'lsak, to be honest, I hate reading. I think it's stupid topic. I think people that read actually very boring and they annoy me tremendously. Birinchi kishi, ha, men yoqtiraman deb qisqagina va lo'ndagina qilib javob berdi. Ikkinchi odam esa, afsuski, men kitob o'qishni yoqtirmayman. O'ylashimcha, bu juda ham ahmoqona hobbi. Mening o'ylashimcha, insonlar odatda zerikkanda kitob o'qishadi va ularni ham ularning bu holati meni juda ranjitadi deb javob berdi. Endi o'zingiz o'ylang. Savolga muqobil javob qaysi bo'ldi? Albatta, ikkinchi javob. To'g'ri, uning ma'nosi salbiy ma'noda bo'lgan taqdirda ham ushbu ikkinchi javobda berilgan holatda gaplar bir-biriga mahorat ila bog'langan, so'z boyliginin qanchalik ekanligi isbotlangan, kirish so'zlardan unumli foydalanilgan. Shu sababli ham ikkinchi javob yuqori ball olishga arzigulik. Hech qachon muloqot jarayonida bitta gap bilan yoki bir so'z bilan javob berib qo'ymang. Bu xato. Do you enjoy reading? Desa, siz o'qishni yoqtirasizmi? Desa, yes, I do. Desa, tamam. Bu kam ball olishga umuman speaking uchun to'g'ri kelmaydi bu javob. Shu sababli gap g'alis, salbiy bo'lgan taqdirda ham ko'proq gapirishga va o'zingizning salohiyatingiz qanchaligini, so'z boyligingiz, gapira olish qobiliyati, gaplarni bir-biriga bog'lay olishligingizni qanday ekanligini ko'rsatsangizgina yuqori ball olasiz. Demak, darsimizni amaliy qismiga qaytamiz. Amaliy qismda bugun ikki savolga javob beramiz, ya'ni general questions task 1 da tushadigan umumiy ma'nodagi hometown, ya'ni ona shahar mavzusidagi savollarga javob beramiz. Demak, boshlaymiz. Birinchi savol quyidagicha bo'lishi mumkin. Oddiygina qilib, tell me about your hometown. Ona shahringiz haqida gapirib bering deyish mumkin. Yoki ikkinchi savol, what do you like about your hometown? Ona shahringizdagi siz yoqtirgan narsa nima? Bu hometown mavzusini kelgusi darslarimizda ham davom ettiramiz. Qiyinchilik tug'dirmasin deb birinchi darsni o'zidan ko'p narsani berib yubormadim. Faqatgina ikki savolga javobini o'rganamiz. Demak, birinchi savolga javob beramiz. My hometown is a city of Chelak, which is becoming more and more beautiful city. Mening ona shahrim kundan-kunga chiroy ochib borayotgan Chelak shahridir. Ushbu holatda e'tibor bergan bo'lsangiz, gapda which nisbiy almashuv yordamida ikkiga bir-biriga bog'lanmoqda. Bundan tashqari, Chelak degan qismni o'zgartirib, o'z ona shahringizni qo'yishingiz mumkin, oddiygina qilib. Endi davom etamiz. History of my hometown, ona shahrimning tarixi. Which is called Chelak, yes, that a few centuries ago. That's to say, during conquest of Mongols. People brought a lot of pails of sand and built the hell by that way in order to guard the conquest. Umumiy tarjima qiladigan bo'lsak, Chelak deb nomlanishining tarixi ko'plab asrlar oldingi davrga borib taqaladi. Ya'ni kim? Mo'g'ullarning bosqini davriga. Insonlar bosqinchilardan himoyalanish maqsadida chelaklab qum tosh orqali tepalik hosil qilgan. Ko'p yillardan so'ng mana shu voqea sabab bizning shahrimiz Chelak deb atalgan. Aslini olganda Chelak ingliz tiliga pale deb tarjima qilinadi deb aytishimiz mumkin. Bu yerda o'rganishimiz kerak bo'lgan asosiy iboralar ko'radigan bo'lsak, after many a year degan qismiga qaraylik. After many a year g'alis tuyulmasin. Many'dan keyin birlik ot artikl olgan holatida kelib, ko'p deb degan tarjimani berishi ham mumkin. As a matter of fact, aslini olganda degani,
Bu birinci savolga haqiqiy javob bo'la oladi. Endi ikkinchi savolga birgalikda javob beramiz. Ona shahringizdagi yoqtiradigan narsangiz. My favorite thing about my hometown is the one of the most upmarket places in Uzbekistan. Bu yerda biz o'rganishimiz, bilishimiz kerak bo'lgan qurilma My favorite thing about my hometown. Bu narsani o'zgartirmasa, xuddi shu holicha nutqqa kiritgan holatda keyingi gapni ulab ketishingiz mumkin. Ya'ni mening ona shahrimdan yoqtirgan narsam O'zbekistondagi eng zamonaviy joylardan biri bo'lganligi. People who live in our hometown are hospitable and warm-hearted. Ona shahrimizda yashayotgan insonlar mehmondo'st va ochiq ko'ngil. I should say, without any exaggeration, mana shu qurilmani ham yodlab olishingizni maslahat beraman. Men hech qanday mubolag'alarsiz aytishim mumkin degan ma'noda shakllan. I really like living in my hometown. Hech qanday mubolag'alarsiz aytishim mumkin. Ona shahrimda yashashni yoqtiraman. Because keyingi gapga, yuqoridagi gapga bog'lanyapti. Bog'lovchi yordamida I was born, first met a friend, studied, felt my first love and the city I am living. Chunki yashayotgan shahrimda tug'ildim. Birinchi marta do'stlashdim, ta'lim oldim. Birinchi muhabbatni his qildim. Bu maqbul javob bo'lishi mumkin. Demak, darsimizning amaliy qismidagi ikki berilgan javobni yodlashingizni maslahat beraman. Boisi nutqni yodlash orqali muloqotni oshirish mumkin. Negaki, inson biror bir natijaga nutq imkoniyatini oshirishga, so'z boyligini ko'paytirishga harakat qiladigan inson albatta biror bir tayyor matnni yoki badiiy asarni o'qishi maslahat beriladi. Boisi o'zbek tilida ham so'z imkoniyatingizni, nutq qobiliyatingizni oshirmoqchi bo'lsangiz, albatta badiiy asar o'qish tavsiya etiladi. Ingliz tilida ham xuddi shu maslahatni beraman sizga. Speakingga tayyorlanish uchun tayyor nutqlarni yodlang. Uning ichidagi fikrlarga e'tibor bering. Gaplar bir-biriga qanday bog'lanyapti? Kirish so'zlar, iboralar qay tarzda qo'llanyapti? Shunisiga e'tibor berib, o'zingiz mana shulardan o'rnak olgan holatda nutqingizni hosil qilsangiz, albatta yaxshi natijaga erishasiz. Bugungi amaliy darsimizda o'rganishimiz kerak bo'lgan so'zlarning ro'yxati quyidagilar, ya'ni hometownga mos bo'lgan so'zlar. Bularni lug'atdan topib talaffuzi bilan birga yodlashingiz maslahat beraman. O'zim aytsam ham bo'lardi, lekin inson qachonki o'zini harakat qilib biror nimanidir topsa, albatta yaxshigina esda qoladi. Shu sababli bular tarjimasini aytmayman. Lug'atdan topolmaganingizni izohda yozib qoldirishingiz mumkin. Albatta o'zim javob yozaman. Mavzumizga tegishli bo'lgan idiomalar, iboralarni o'rganamiz. Bularni lug'atdan topish sal ehtimoli bo'lguncha bunisini o'zim aytganim ma'qul. Rundown xaroba degani, upmarket zamonaviy yoki buni zamonaviy boshqa chiqib chic deb berish mumkin yoki the insane tarzda ham bersa bo'ladi. Bu iboralarni ham yodlashingizni maslahat beraman. Shunday qilib bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalga a'zo bo'lishni unutmang. Agar bu videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga a'zo bo'ling. Podpisatsiya yoki qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yish orqali kanalga a'zo bo'lasiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Ko'rishguncha xayr.